Assalomu alaykum, jigarlar, yana sizlar bilan Doniyor Rich. Bugun такой легендарный Paradox degan kiyim chiqibdi. Легендарный такой emotsiyalari bor. Bugun shuni olishga harakat qilib ko'ramiz. 6747 ta almazimiz bor. Kimgadir shunaqa ishonchli, tezkor almaz servis kerak bo'lsa, bemalol bizani servisdan foydalansanglar bo'ladi. Xo'p. Har xil emotsiya, аптечка, nimadirlari bor ekan. Ha, keyin yana bitta narsa, har yakshanba bizada turnir bo'ladi, jigarlar. Mana shu Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, har yakshanba turnir bo'ladi. Mazza qilib almazlar yutib olsanglar bo'ladi tekinga yutib. Unda ketdik. Поддержка qilish uchun videolar ko'p chiqishini xohlasanglar, поддержка qilib, лайк, подписка, комментарий yozinglar, jigarlar. Menga motivatsiya bo'ladi, motivation. Ketdik endi. Lekin juda qimmat ekan anaqa aylantirish. Shuni ham inobatga olinglar, jigarlar. Nimasini yemsam. Haliyam bitta anaqani bergani yo'q-u. Like, подписка bosamiz. Juda ko'p almaz ketadimi degan, jigarlar. Uy, Garena. Jeton ber. Birinchi jeton yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yomon, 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 jigarlar. Like bosamiz, like. Voy, блин, jeton ber, o'ntasini boshim yuraman. Jeton ber. Yo'q. Ya, блин. Juda qimmat. Uy, набор ga ozgina qoluvdi, jigarlar. Набор ga ozgina qoluvdi. Набор tushdi deb o'ylab xursand bo'lib ketibman lekin. Jigarlar, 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 like, подписка. Hozir nima qilamiz? Bundoq kiramizda bitta aylantiramiz. Hop. Yana qaytib boramiz. Ozgina o'xshamay qoldi. Ozgina. Chut-chut omad yetishmay qoldi. Chut-chut. Chut-chut. Garena, unaqa жмот bo'lma. Бля. Дофига almaz ketarkan degan, jigarlar. Бля, набор ni ber, nima qilaman? Toshni набор ni ber. Toshni nima qilaman? Набор ber. Ketdi. Voy, jigarlar, bunaqasi bo'lmagan. Oxirgisi bitta qoldi. Yana bitta. Ha. Voy, ozgina qoldi, jigarlar, ozgina. Chut-chut. Ketdi. Ha, ko't ekan. Ko't ekan. Ketdi, jigarlar. Ha, endi ko'tlik qilishni boshladi yana Garena. Uf. Juda g'alati bo'lib qoldi ochilishi bor. Ochilishi g'alati juda. Juda ochilishi g'alati. Бля, nimanidir, nimani bosib qo'yganman man, nimadir g'alati bo'lyapti bor. Nimadir noto'g'ri bosib qo'yganman-da. Бля, дофига almaz ketdi, jigarlar. Дофига almaz ketdi-yu. Shaqo bo'ldi. Tusha. Бля, 4000 ta алмаз. Ikkita. Qaranglar, qaranglar, jigarlar. Layk, подписка ni bosasizlar hozir. Layk, подписка ni bosasizlar, man sizlarga tushirib beraman hozir. Bundan keyingisi. Bitta aylantirib tushirib beraman, jigarlar, man sizlarga. Mana shu bundan keyingisi. Layk, подписка ni bosdinglarmi, jigarlar? Bosdinglar. Endi qaranglar. Ma. Rahmat, 5 tani oldik. Примерно 4000 ta алмаз ketdi. Поздравляем. Такой легендарный обой. Такой легендарный аватарка. Такой parang, adashmasam. O, parang, topdim parang. Такой маска. Легендарный. Endi набор. Поздравляем. Вообще такой qizil bo'lib ketdi. Vau. Vau. Ochamiz. Uncha ko'p narsa bu yoqda, jigarlar. Uncha ko'p. Hop, bularni oldik. Бля, yangi evolyutsiyani ololmadim, jigarlar. Yangi evolyutsiyani ololmadim. Hop, endi kiyib ko'ramiz. Ikkita bo'ladimi kiyimi uni? Ha, yo'q, mana bunga o'xshagan ekanda. Misol uchun, использовать qilamizda. Mana emotsiyani. Bularni taqib olamiz, jigarlar. Hop, bu emotsiyasini taqdik. Buni taqdik. Buni qo'yib olamiz. Бля, аптечка qilish, mana аптечка qilish. Buni taqib olamiz. Buni taqib olamiz. Buni taqib olamiz. Bo'ldi. Такой bo'ldi. Endi yana uchtasini aylantirib olaylik. Uy, набор shu deb o'ylayman, jigarlar. Ha. Shunaqa qilib 4000 ta алмаз ga oldik, jigarlar. Kimga o'sha алмаз servisga kerak bo'lsa, o'zimizni алмаз servis taklif qilib qolamiz. Arzon, ishonchli, tezkor. И Telegram kanalimizga o'tib olinglar. U yerda o'sha har yakshanba turnir bo'ladi. Tekinga алмаз lar yutib olasizlar, jigarlar. Mana bu nima bu? Tekinga алмаз yutib olasizlar. Qolgani oddiy narsalar ekanda. Sizlar bilan Doniyor Rich bo'ldi, jigarlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Layk, подписка bosib, поддержка qilishni esingizdan chiqarmaysizlar. Sog' bo'lamiz.